Xitoy ishlab chiqargan, Toyota'ning zavodida ishlab chiqargan 7 o'rindiqli vnedorojnik. Xuddi Prado'da ekan. Tokda yuradimi yo? Yo, benzinda. Ikkita o'tiraveramiz. Do'stlar, mana 15 ming dollar minusiga sotishyapti. Ko'ringlar, do'stlar, Chevrolet Groovia. Groovia 2023 yil krossover, benzinli bo'lar ekan. K8 nech pul deyapsiz narxini? 47 ming. Saloni nech pul? Mers sevuvchi akalarimizga Mersdan ko'rsatib o'tamiz. 100% toza kraska yo'q. Probek 84300. Narxi nech pul deyapsiz aka? Bo'lishi. Oh, qarang, sizda endi 29. Lekin sizni barter ham qilamiz. Aha, barter qana mashina. Turtiroq mashina bo'lsak, Hyundai Granger, ha. Bitta zapravkada 1100-1200 yuradi. 10 litr benzin quysangiz 200 km yurib beradi. Hurmatli do'stlar, sizlarni bir mehmonxonaga tashrif o'taman. 80 mingdan boshlanib 400 minggacha xonalar. 80 mingga qanaqa xona olaman desangiz, agar 3 kishi bo'lsalaring 80 mingdan tushadi. Agar yo'q, 1 kishi bo'ladigan bo'lsalaring 150 mingdan xonalar do'stlar. Dush, vannasi tashqarida bo'ladi. I lyuks xonalar 400 mingacha xonalar bor. Bizning mehmonxonamiz yangi, lokatsiyasi zo'r joyda joylashgan. Olim polvon yonida Karzinka, Oqtepa lavashi, bu tomonda Bergeli moshin bozor, bu tomonda Abu Saxi. Savdogar uchun Abu Saxiga juda ham yaqinmiz. Moshin roman degan jigarlarim uchun ham Sergel juda ham yaqin. Sizlarni mehmonxonada kutib qolamiz. Xurshid Abzur nomidan borishni unutmanglar. Bonuslari bor do'stlar. Zavtiklarni ham qo'ldan kelgancha qilib beramiz do'stlar. O'zimni mahallamdagi masjidni sizlar bilan birgalikda qurganmiz. 2024 yil 1 yanvar kuni yetib keldim mahallamga va do'stlar, mana shu chiroyli tahoratxonani qurib beraylik birgalikda. Hammamiz kuch birlikda, kuch birdamlikda shuni podeshagalar mana shu tahoratxonani qurib berishga o'zingizni qissangizni qo'shing. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Xurshid Abzor, bugun yakshanba, Sergeli moshin bozori nima gap degan akalarimizga videomiz oxirigacha ko'rsangiz bunga amin bo'lasizlar. Bugungi sanamiz 24 mart haftaning yakshanba kuni. Sergeli moshin bozoriga kelib, inomarkalarni narxlarini chiqarib o'taman do'stlar. Nima uchun Xurshid Abzor qimmat inomarka narxlarini chiqarasiz deganda, do'stlar, bizning podpischilarimiz Koreya, Amerika, Yevropa har xil davlatdan qiziqadi, ko'radi va narxlarda qiziqadi Sergeli moshin bozori narxlarida. Bilaman, narxlar do'stlar qimmat, chunki bizlar Rostomushka yopiq. Bizni hech qachon chetlar bilan solishtirib bo'lmaydi. Na Qirg'iziston, na Qozog'istonni solishtirib bo'lmaydi, chunki bizning davlatimiz tinch, xotirjam, hamma yaxshi yashayapti. Shuning uchun like podpisgan bo'lsangiz, men esa sekingina obzorimizni boshladik va do'stlar, yo'limizdan chiqqan inomarkalar narxlarini tanishtiramiz do'stlar. Ko'ramiz, agar yangilik bo'ladigan bo'lsa, ko'rsatib o'taman. O'tgan hafta bu mashinada hammasi bor edi. Bu BMW ham turgandi. Trailblazer ham bu ham menimcha bor edi. Hyundai bor edi. Bu mashina ham Bruzeldagi ham anchadan beri turibdi. Bu ham turib turganimizniki. Bu mashin qaysi mashina ekan bu? O'tgan hafta bu ham Hyundai bor edi. Skoda turibdi. Bu esa do'stlar, yangilik. Qanaqa ekan bu? Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Ma'lumotni bersak bo'ladimi aka? Yaxshimisiz? Bu endi Xitoy mashinalari Dongfengmi bu? GAK. GAK. Ha. Bitta qisqacha ma'lumot beraylik aka. Bu qanaqa ekan bu mashin? Yili, probegi? 2022 yil 54 ming probeg, kraskasi toza. 35 ming to'lab turibmiz. 54 ming yurgan. Qayerda ishlab chiqarilgan bu? Xitoyda ishlab chiqarilgan, Toyota'ning zavodida ishlab chiqarilgan 7 o'rindiqli vnedorojnik. Xuddi Prado'da ekan. Tokda yuradimi yo? Yo, benzinda. 2 tur bor. Rasullari 2 tur bor. 8 ta 9 ta benzin. 8 ta 9 ta. Qanday tozami? Kraskasi toza. Ishlarini bir ko'rsatib o'tsak ekan. Lekin ishlar ancha sifat yaxshimi deyman ulardan? Qani? Maqtanaman aka, ana o'zimiznikida. Toyota'ning zavodda ishlab chiqarilgan, ishlari ham Toyota'nikidagi sifatli o'shaning uchun. Yo, mana bu odatda Xitoy mashinalarining kojasiga e'tibor beradigan bo'lsak, bunchalik sifat darajasida emas, buni lekin kojasi do'stlar ancha sifatli. Yili necha deysiz aka buni? 2022. 22. Kojasi lekin yaxshi ekan-a, misol uchun hidi ham bor-da, kojani hidi ham bor. Panoramali lyuka? Da, panoramali. Bu 7 o'rindiqli. 7 o'rindiqli. 1, 2, 3, 6 ta nimasi bor ekan, podushkasi. Shunaqa. 6 ta podushkasi, 240. Rasoti necha dedingiz aka? 8 ta 9 ta benzin yeydi. 8 ta 9 ta benzin do'stlar yeydi, 8 ta 9 ta benzin. Nechilik motor bunda? 2 turbo. 2 turbo. Gap yo'q lekin. Nech pul qilib berasiz aka bo'lishini? 35 ming deb turamiz, kami bor. Oo, 35 ming. O'zingiz nech pul olgansiz aka? 52 mingga. 52 mingga tushgan. 35 ming sotyapsiz. 15 ming minus. Quruvchimizda biz aslida bu tirikchilik emasda.
O'shanda 15 ming dollar mensiga sotyapsiz. Ha, yana 500 mingga qarab o'tirmaymiz. Do'stlar, mana 15 ming dollar mensiga sotishyapti. Ko'ringlar, aka o'zingiz Abdush minib yurgansiz, nimaga sotasiz? Juda yengil. Endi pul kerak qoldi, o'shaning uchun boshqa mashinalarimiz ham bor edi, ularni ham sotganmiz. Uni ham sotish navbat kelib qoldi. Ishqilib, hammasi yaxshimi? Yo'q, hammasi zo'r, xudo xohlasa. Gap yo'q. Mana do'stlar, o'zingiz baho beringlar, internetga postga bosinglar. Modeli do'stlar GAK GAK GS8 do'stlar. 4 ta video shay ekan. Gap yo'q lekin. Aka, nomeringizni qoldirib qo'ying agar aloqaga chiqadi, narxlari ma'qul bo'lsa. 90 499 99 91. 99 91. Telefon qilaverasiz aka. Bemalol. Ishlaganmi? 5 ga o'xshaydi-yu aka bu. Captiva 5 shukasimi? Narxi necha ekan? Dubai Motors UZ. Narxi yozilganmikan? Bu lekin yangilik do'stlar. O'tgan hafta yo'q edi do'stlar. Chevrolet Grove. Grove 2023 yil crossover, benzinli bo'lar ekan. Abyom 1.5 litrlik. Передний привод, автомат. Энди нархи билмадим, нечи пуль экан? Хоп. Бу ёрда Toyota, достлар. Бу ҳам янгилик. Sportage, буни ўтган ҳафта кўрмагандим. Sportage ҳақида ҳам маълумот. Мана уни кўрдим ўтган ҳафта, Hyundai. Нархи 17 000 доллармиди, 15 000 доллармиди? Sportage кимдан экан ака? Эгаси йўқми Sportage-нинг? Премиум экан, 6 000 километр юрган, 23 йил. Narxi kredite 30 000 bo'lsa kerak-a? Narxi 30 000 atrofi bo'lish kerak. Sizda qanaqa mashina aka? Oldin chiqarganmisiz-yu bormi-da? Yo, oldin endi o'qib chiqdim. Birinchi bozormi? Aka, endi Santa Fe'larim ko'pda bozorda. Agar chiroyli narxga bersangiz aka, sразу kanalimiz sotiladi aka. Aka 30 000 ga bermayapti. 30 000 ga bermayapsiz Santa Fe. Fulu aka? Fulu 30 000. Men ko'rganlar ekan 45 000, 40 000 edi. 30 000 ga bermayapti. Qanchaga mana aka? 42 000. Qanchaga berasiz? 32 dan ozgina o'tib beramiz. 30 000 ga bermayapsiz. Yo'q. Akangiz baraka qilyaptimi? Yo'q. Bitta qisqacha ma'lumot berib yuboring bo'lmasa. Bo'ldi. Bu 2.5 lik. Xo'p, 2.5 lik. Polni full 20 yil. Polni full 2022. Xo'p, kraskasiga qanaqa endi? 54 000 probeg, bir qo'l top-toza mashina. Nechi foiz kraska? Toptoza petnosi ham yo'q. Umuman petnosi yo'q. 32 ga beraveraman deyapsiz oxiri. Ha? Kelishtirib beramiz yana. 32 dan kam bor. 30 000 ga boya narxi qo'shsa berasiz. Ha, 30 000 ga bermayman. 31.5 bo'lsa berib yuboramiz. 31.5 bo'lsa berib. Do'stlar, ko'ringlar qani, podnoshkalar ham bor ekan, kraskada toza deb aytishyapti. 4 ta balon yangi. 4 ta balon yangi. Yevani qamisan? Tahsilmi? 2020 54 000 toza. Mahalladan tashqari. Biz kuruvchi do'stim. Salonlarga ahamiyat beramiz. Salonni ko'rsating Firdavs. Tepada lyuk panoramni koja salon. Ekinox qismini qarasiz, mana uni olib qo'ying. Do'stlar, ko'ringlar. Elektrichka. Abagreflari bor, Abduf ham bor, do'stlar. Abduf abagref bor. 7 o'rinda. Siz kimmi? Yo'q. Egada turibdi. Mashin bozorga birinchi chiqishi ekan. 31500 bo'lsa ketdi baraka. Do'stlar, mana sizlarga gaplashib ham qo'ydik. Aka, shuni bunday qilaylik. Mayli, meni do'stlarim bari 30 mingdan boshlaydi. Ha. Narxlar aka 31 ming atrof bo'lsa, baraka bo'lib ketadimi agar? 31 ga mayli, mayli, u bu narsa qo'shib beradi. Buni qo'shib beradi. Telefon raqamini qoldiring aka. 77lik 3.0 3.0 8522. 8522. O'zi tirishlikdami aka yo qanday? Tirishlik, tirishlik. Ha? Odatda tirishlik narxlar arzon bo'lmasdimi? Yo, endi bozorga qarab. Siz arzon olgansizmi? Bozorga qarab aka. Savdo yo'q. Savdo yo'q, ha? Men aytibman, ko'pchilik akalarimiz bizda tanishlar bor-da, o'satarlar. Aka, jentlarga 200 so'm qolsin, mana bu katta mashina 300 so'm, 400 so'm qolsin. Tez-tez oborib turgan yaxshi-yu. Shunaqa. Hayitga hammasini sotib olish maqsad. Yangilaymiz. Aka, 300 so'm 400 so'm foydasi sotasizmi? Beramiz. Berasiz-a? Ha, bemalol telefon qilaverasiz. Bemalol. Do'stlar, bu yer raqam telefon qilaversiz, akamizga telefon qilaverasizlar. Ishlaringizga omad, charchamang aka. Ertaga sotilsa aka, o'zi telefon qilasiz, qo'shtirib, yana bir ketdi, Abdur qilib ber. A meni sizdan so'rayman aka, faqat arzon qilib bering, ketdi deymiz. Tekinga reklama ketadi. Charchamang aka. Spark akasi kerak bo'lsa, mana BYD bor do'stlar. BYD deb. Changan, Benben, Changan Benben, Tashkent Motors yerda. Sizlar yaxshi. Sizga ham charchamasdan kafeda yaxshi. Narxlar nima bo'ldi, narxlar? 13.5 deymiz. Yana 13.5 ga, 14.5 ming edi do'stlar. 13.5 mingga tushdi. Qolgan kenzi yana ham Changan Benben bitta zaryadkada 300 ta yuradi shaharda. To'g'rimi?
Yenge. 13500 dostlar. 13500. Ha, ko'ringlar. 75. Ha, bundan tashqari boshqa obzorlarimizda bunun to'liq ma'lumotini berib o'tganmiz. Mana skidkani 500 dollar skidka. Nimaga tashkil qilmoqchisiz? Yengilar shu, yana Jack G7, Jack G6 olib kelganmiz. Aha. Xudo xolisa obunachilarimizni ko'rsatadigan umiddaman. Bo'ldi, o'taman xudo xolisa. Xudo xolisa o'tsiz. Charchamang, xo'p, sog' bo'ling. Xo'p. Qiz, bu ham yangilik. O'tgan safar bu yerda turgan edi. Egasi bormi aka? Kimdan ekan? Kasak qiz. Sizdanmi? Amaki, arzon qilib bersangiz kanalim sotilib ketadi. Buni ham o'zgarsa ishqovozi bor. Assalomu alaykum. Kasak qiz nech pul deyapsiz narxini? 47. 47000. Salonda nech pul? 52000. 729 million da salonda. 52 bin atrafıda. Aşırı ha. Uzab zoram şerdeyken. Uzab zor, basayın. Çerçeve yazsız mı? Akı arzam kıbırsayız kete halleyken. Bitti ne varken biraz, bitti mingende 5000, 10000 geçti şeydi. Sana kutu koyarak, şurada maşını kapı vuramam. Hop, yeni probeye kras kası kanaka. Top taze, biriz. 23. yıl dekabı. 23. yıl dekabı. Uzab zor, assalamu aleyküm. Dostlar. Assalamu aleyküm. Neyse, centralin legendası olsa, bu yigitimiz ham 22-20-19 legenda edi. Nimaga bu ijodda? Bo'ladi, bo'lyapti. Bo'lyaptimi? Uzoq zo'r chachamayapsizmi? Kayfiyatlar yaxshimi? To'xtatmang. Xudo xolos. To'xtatmang. Birinchi tanishamiz Jizzaxda tanishgandik. Xudo xolos ijodda nimalar kutamiz? Yangilik chiqadi, xudo xolos. Mazza yo'q, tishim og'riyapti. Abzor qildingizmi? Yok, kıyancı koyun, şamalı yok, yapramayın. Uzab zor. Çerçemen. Şerez Ahmet, şerez Elivaç, Ahmet. Rahmat, rahmat. Bahseyler lan yine. Uzab zor götü koyunlar. Ahmet. Zor zor kantinde çıkaradı. Rahmat. Çerçemen uzab zor. Rahmat, bana düşürüz. Çerçemen, hop. Elivaç, şamalı yok. Lekin sizden tümmesiz. Basın. Abzor'a kaytamız dostlar. Kiyaka sakız dostlar. Polni full akın. 2023. 2023. Ha? 2023 1900 km. Hali yap yangi ekan. Narxi 46 000'e ketdi dostlar mana. Yangisi 52 000 dolar turibdi. Mana 46 000 dollarga dostlar. Baraka 360 hamma narsasi bor dostlar. Yo'qmisa o'zi yo'q hozirgi kunda. Qanaqa funksiya bo'lsa hammasi bor. Ha, buryon plyonka qilingan, balon taqilgan. Tanirovka, xullas yana necha pullik rasod qilingan bunga? Yana 2 ming dollar rasod qilingan, o'shanda 52 mingga yana 2 ming qo'ysalang 54 ming. Hozir akamiz 36 mingga qancha? 46 mingga beraveraman deyapti dostlar. Ko'ringlar, agar ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqamiz hali. Aka bularda probek qaytarib bo'lmaydi-a? Ha? Unaqa narsa bo'lmaydi. Endi biroz bizga so'rab qo'yish vazifamiz. Astag'firulloh deyapti akamiz. Hop, aloqa uchun 93lik 407 08 75 raqamli telefon qilib, xursabzo promo kod bilan chiqarasiz. Amak, sizga omad, charchamang. Uch oy demay turibdi. Kia Panda avto ekan. Aka kimdan ekan Kia? Bu esa yangilik. Kimdan? Egasi yo'q ekan. Kia K3 ekan do'stlar. Narx necha bir ekan? Do'stlar, qaranglar. Kia K3. Endi birinchi marta ko'rishim Sergeyda mashin bo'lsa-da. Xo'p, benzinda yurar ekan. Bu do'stlar elektrokar ekan bu. Ha? Elektromobil ekan bu. Chunki bu yerda mana 85 kilovatt, ya'ni 116 ta ot kuchi bor. 100 ga 11 6 sekunda chiqar ekan. Oldi tortadi do'stlar. R16 2022-23 variator. Variator dostlar. 23 000 dollar. 23 000 dollar dostlar. Ko'ringlar, Kia K3. Bu Xitoy varianti dostlar. Xitoy varianti. Mana. Mana, bu yerga e'tibor bersang dostlar. Mana. Kilovat qo'yilgan 85 kilovat. Ya'ni bu kilovat bo'lgandan keyin elektromobil bo'ladi. To'g'rimi do'stlar? Elektromobil ekan. Narxi 23 000 dollar.
Sport'da. Kia Sportage. Bugün nima qadir Kia Sportage bozorda ko'p. Yan bordi. BYD. Do'stlar, Mers. Mers. Mers sevuvchi akalarimizga Mersdan ko'rsatib o'tamiz. Salomlar aka, yaxshimisiz? Arzon qilib bersangiz sotilib ketadim, inomarkangiz. Arzon qilib bersangiz, salomlar aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qisqacha ma'lumot bersak bo'ladimi? Nech bo'lyapsiz aka? 31 ming. 31 ming model GLA 200. GLA 200. Motor qanaqa? 1.6 turbo. Bu 1.6 turbo. Do'stlar, ya'ni O'zbekistonga bu cheriz Dubay kelgan? Yo'q, bu cheriz Rossiya kelgan. Cheriz Rossiya. Yevropaga. Chunki bizda motor kichinasi ko'proq olib keladi-da, chunki rasman o'sha qimmat bo'lib ketadi. Mana shu yerda katta qisqacha ma'lumot berib qo'yaylik. Bilasizlar, agar motor hajmi katta bo'ladigan bo'lsa, bizga Nivigna bo'ladi, shuning uchun Rastamoshkadan mashin xarid qilgan akalarimiz hammasi motor kichigidan olib keladi. Xo'p, 1.6 turbo. Turbo, turbo meter, turbo. Rasvot qanday ekan? Rasvot 10 ta. 10 ta. 100 ga 10 ta bu shahar ichidami? Ha, shahar ichida. Trassada 8 ta, 7 ta. 8 ta, 6 ta. 6 ekanamishni varianti ekan. Hamma yo'q, rodnoy va restayling qilingan. Yo'q, hammasi o'ziniki, 100% kraska toza. Balonlari R18, 19 do'stlar. Kraskasi qanaqa dedingiz? 100% toza kraska yo'q. Probek 84300. 84300. Orqa ko'rinishlari narxi nech pul deyapsiz aka, bo'lishi. Oxiri qarang, bizda endi 29 ming. Lekin sizning yangilikda o'tkazsam qanchadan beri bu mashina yo'q edi. Ha, birinchi olib chiqishim. Aka, turgandan ko'ra soting arzon qilib bering. Ha, 29 mana yaxshi narx. 29. Bundan kam yo'qmi? Yo'q. Do'stlar, fikrlaringizni o'rganamiz. Do'stlar, buni olamiz ekan, zapchasini qayerdan topamiz desangiz, do'stlar, Farhatskida zapchaslarni to'lib yotibdi, Mersk. No, lekin bitta nodi tomon endi afsusga sal qimmatroq da Mersk. To'g'rimi og'a? Endi hozir Malibu'laga tenglashtirsak bir xil abslugas. Endi zapchas qimmatroqmi? Bir xil. I keyin qarang. Endi i yana bitta nod, yo'q, yaxshi inomarka gap yo'q. Buni yana bitta plus tomon do'stlar, Merschi akalarimiz biladi. Bunga bitta yaxshi uxajis qo'ysang, yurasa 5-10 yil bemalol vaqtida moyga qarasalar, vaqtida shunaqa. Afsusga qiladigan bo'lsak yuraveradi. Oxirgi narxingiz 29 ming. Undan kam bormi ozmoz? Yo'q, shu telefon qilsangiz kelishamiz hozir. Telefon qilsa do'stlar kelishamiz. Nomer nechchi? 90973-6699. Ishlarini ko'rsating Firdavs. Abdu fabrikalar bormi buni? Abagrev bor, Abdu yo'q. Abdu yo'q. Salonlar lekin akkurat konsoler ishlayapti. O, konsoler zo'r ishlash, ha? Gap qo'ydi konsoler. Zo'r ekan konsoler ishlash. Aloqaga chiqaverasizlar. Ishingizga omad. 23 ming dollar. Bordi. Kia Sportage. Bugun nimagadir Kia Sportage bozorda ko'p. Yan bordi. BYD. Do'stlar, Mers. Mers. Mers sevuvchi akalarimizga Mersdan ko'rsatib o'tamiz. Salomlar aka, yaxshimisiz? Arzon qilib bersangiz sotilib ketadim, inomarkangiz. Arzon qilib bersangiz, salomlar aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qisqacha ma'lumot bersak bo'ladimi? Nech bo'lyapsiz aka? 31 ming. 31 ming model GLA 200. GLA 200. Motor qanaqa? 1.6 turbo. Bu 1.6 turbo. Do'stlar, ya'ni O'zbekistonga bu cheriz Dubay kelgan? Yo'q, bu cheriz Rossiya kelgan. Cheriz Rossiya. Yevropaga. Chunki bizda motor kichinasi ko'proq olib keladi-da, chunki rasman o'sha qimmat bo'lib ketadi. Mana shu yerda katta qisqacha ma'lumot berib qo'yaylik. Bilasizlar, agar motor hajmi katta bo'ladigan bo'lsa, bizga Nivigna bo'ladi, shuning uchun Rastamoshkadan mashin xarid qilgan akalarimiz hammasi motor kichigidan olib keladi. Xo'p, 1.6 turbo. Turbo, turbo meter, turbo. Rasvot qanday ekan? Rasvot 10 ta. 10 ta. 100 ga 10 ta bu shahar ichidami? Ha, shahar ichida. Trassada 8 ta, 7 ta. 8 ta, 6 ta. 6 ekanamishni varianti ekan. Hamma yo'q, rodnoy va restayling qilingan. Yo'q, hammasi o'ziniki, 100% kraska toza. Balonlari R18, 19 do'stlar. Kraskasi qanaqa dedingiz? 100% toza kraska yo'q. Probek 84300. 84300. Orqa ko'rinishlari narxi nech pul deyapsiz aka, bo'lishi. Oxiri qarang, bizda endi 29 ming. Lekin sizning yangilikda o'tkazsam qanchadan beri bu mashina yo'q edi. Ha, birinchi olib chiqishim. Aka, turgandan ko'ra soting arzon qilib bering. Ha, 29 mana yaxshi narx. 29. Bundan kam yo'qmi? Yo'q. Do'stlar, fikrlaringizni o'rganamiz. Do'stlar, buni olamiz ekan, zapchasini qayerdan topamiz desangiz, do'stlar, Farhatskida zapchaslarni to'lib yotibdi, Mersk.
Ну, lekin bitta nu deydim ona, endi afsus va sal qimmatroq da mers. To'g'rimi og'a? Endi hozir mali bo'laga tenglashtirsak, bir xil afsus lugas. Endi zapchas qimmatroqmi? Bir xil. I keyin qarang. Endi i yana bitta nu, yo'q, yaxshi inomarka kaf, yo'q. Buni yana bitta plus tomon do'stlar, merschi akalarimiz biladi. Bunga bitta yaxshi uxlashib qo'ysang, yurasa 5-10 yil bemalol vaqtida moyga qilasizlar, vaqtida shunaqa. Afsus qiladigan bo'lsak yuraveradi. Oxirgi narxingiz 29 ming. Undan kam bormi ozmas? Yo'q, shu telefon qilsa ham kelishamiz ozmas. Telefon qilsa do'stlar kelishamiz. Nomer nechchi? 90973-6699. Ishlarini ko'rsating Firdavs. Abdu fabrikalar bormi buni? Abagrey bor, Abdu yo'q. Abdu yo'q. Salonlar lekin akkurat konsoler ishlayapti. O, konsoler zo'r ishlash, ha? Gap. Zo'r ekan konsoler ishlash. Aloqaga chiqaverasizlar. Ishingizga omad. Charchamang. Aka arzon qilib bersangiz ketadi. Assalomu alaykum aka. Arzon qilib bersangiz uchirib yuboramiz mashinani. Mayli. Bizni patichi ham xurjab bo'lsa qayerda yurar ekan, arzonni ko'rsatar ekan deb yuradi-da. Yaxshimisiz? Holingiz yaxshimi? Videoga olasizmi? Ha, aka. Ha, bir qisqacha ma'lumot bersangiz aka. Mana ushlab tursangiz. Xo'p. Yili probegi kraskasi qanaqa aka? Yili 21, kraska yo'q, toza. Shu 16,5 ming yurgan. 16,5 ming yurgan? Ha. Prestij model. Aha, prestij. Lyuk panoramni? Ha, lyuklari bor. 29,5. 29,5? Ha. Aka, shunaqa narx ayting aka. Benzin. Tirichilik emas, tirichilikmi aka siz? Yo, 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 tirichilik. Va tirichilikdan akamiz aka 29 ming, 30 ming o'zi olingan. 3-4 oy oldin. Pul kerak bo'lib qolganiga sotilyapti. Endi mayli, nari beri sal qimmatroq olingan. Yurgan vaqt olgansizmi aka? Ha. Yurgan vaqt olgansiz. Ha. Endaki inomarkalar kelasi shunda salondan olib chiqasak, bir haydab sotsangiz ham 5 ming yursa ham aka, kamida 5 ming 6 ming minusiga sotasiz. Lekin o'zingiz 2 ming dollar naqrat qilasiz. Inomarka qilib. Hozir tursa kerak, salonda ham 400 milliondan baland. Aka, narxlarni chiroyli qilib aytavering aka. Endi men maqsad bor-u, men xalqqa arzon chiqarib, hozir 29 mingdan odamlar kamchilik bo'lsa, 29 mingga yangi model ne yil necha dedingiz? 21. 22 dan 23 dan olamiz dedi-da. Pozitsiyasi ham ko'p lekin buni. Bu necha pozitsiyasi? Liklari ham bor. Bular 6 talik pozitsiyada chiqqan. Bu shu oxirgidan bitta tepada. Sedina sovumaydi xolos. Sedina panoramasi. Hamma yog'i bor, ha. Lyuk panoramni. Kraskasi qayer? Aka, kraskasi. Kraska yo'q. Yo'q. Yo'q, yo'q. Kraskalar toza. Ha. O'zi menishga olinganida olinganiga ham ko'p bo'lmadi, 4 oy, 5 oy bo'ldi. Ha. Endi pul zarur bo'lib qoldi. O'zi haqiqatan qimmat edi aka, lekin mashina. Ha, 1 yil bo'ldi-da. Ha, dekabrdan beriga 1 yil deysiz-ku. Ha, nechta pul bo'lishi aka, sal gaplashamiz. 29 dan kam qilib berasizmi? Gaplashamiz, kesin. Barter qilamiz yo. O'zi aka, turib qolmasin mashina aka. Rost sotish niyat bo'lsa aka, bering 27 mingmi aka, maqsad men aka bozorda yuribman aka. Naq o'zi mana shunday. Gaplashamiz 28 tepasida. 28 tepasida. Do'stlar, mayli. Mashinani barter ham qilamiz. Aha, barter qanaqa mashina? Durustroq mashina bo'lsak, Gentra. Kamida. Bo'lmasa shu tepasida, Gentra'ning tepasi. Ha, Gentra'ning tepasi. Ha, Cobalt bo'lsa ham yaxshisi bo'lsa avtomat gaplashamiz. Ha, buni biznesga tik ko'rasizmi pulni? Biznesga tik ko'rasizmi? Ha, o'shanga kerak bo'lyapti. 21-yil do'stlar, ko'ringlar mana 16500 kraskasi, 16500 probeg yurgan. Raqam qaysi raqam telefon qilsin aka? Mana yoki shu nomerga yoki 90lik 09 72 75. Agar mobil telefon qilmasa aka xafa bo'lmaysiz. Yo'q, gap yo'q. Ishlaringiz omad, sog' salomatlik. Nasib bo'lsa. Charchamang aka. Sizdan kelaveradi. Xo'p, rahmat aka. Xo'p. Bu buni ko'rdim, lekin bu yerda qarang, o'z bozor aylantiramiz juda ko'pda. Endi narxlar aka yaxshilari endi narxlari 30 mingdan men ko'rganman 29 ming 28 mingdan boshlab to'g'a ketaveradi. Ha, ha. Sizda aka narxi necha pul dedingiz? 26,5. 26. Yili probeg kraskasi qanaqa? 21-yil. Aha. Narxi ishigida bor orqa tarafida. Kapotni uchida ikkita pitnosi bor. İkkita pitnosi. 21 bu ekonom lazerli, sedan abagrefli. Bu 12 ta yediganlar shaharda, trassada 7 ta 8 ta yediganlar. Gapimizga javob avvalo xudo. 12 taki Gentra bir xil edi. Javob doma, avvalo xudo doma Ramazon oylari. Sizda aka tirichilikmi yo qanday? Tirichilik yo'q. Tirichilik. O'zimni nomimda texpasport. Ha. Buni yaqinda oldingiz-a yo? Ha, oldim. Nima yo? Naqd tushgan vaqt.
Ya nakt düşken payda, nakt balan payda aldım. Haa, nakt balan. Bunu özü bora diyen, kele diyen, joylarım vardı, işte diyeyim, yine bora diyeyim, işim bitti, sattı oraya. Haa. Nakt düş, bitti koyun, mazak, telefon kısın haka. Yerden blog rukamız reklam akıydı, hiç kim telefon kılmadı denge susmasın, nakt çıval kaysanız, telefon bulan. Okey, bana kalın, 26 yarım indi olma, oluç odan bitti nakt etedi. Ben bir tane alakaydım, ortasını savdalaşıp berek yakalı oramız, okey? Okey, ben aydım, trişeyle akamızın bize alakamız yakışı da 2 isim, 3 isim koyup, 4 isim koyup uzaklarına aydın edeyken zaten tiziz aburadım. Okey, 25 yarım binini kurdum. Vermedim 25 yarım binini. Ha, 25 yarım binini verdim. Vermedim. Bu 21, yani kayıtta kayıtta etiyorum. Bunu Travelizer'ı mine diyen adamla düşünüyordu. 21 ise kızık kadar anca. Neme diyen de 20, 18'de 15 diyeceğiz. Böyle 12 diyeceğiz, okey? Yakışı. Kullas, vay aydın alakaydan sünnetliğe uzmaz mısınız? İnşallah. Olur, nasıl? Numarız etçe? 99'lı, 830, 82, 04. Telefon kuruyorsan, hakikaten işiniz yok mu? Kamçılık yok mu? Yok, yok. O zaman haracat kuyurmaydı mı? Yok, yok. Yok, yok. Hemen arsana oza haracat kılar. Haracat kılar. Yok, şey. Çakalayım, raddondan çıksın haracat kılar. Yok, şey. Yok, yok. İşiniz yok mu? Çarçam yok. Dostlar, yok adıgın olsa, telefon kuruyorsan, bana sıra abzorun kısaca malumatını veriyor ettik. Burada az neşmit oldu. Kunu zor buldu. Bugün 20 gradız. Mazak bir abzor yapmış. Şimdi kunlar sizden hepimizden rengimiz korayı boşluydu. Şunun için dostlar, hizmetle yine bu gelmiş için bir tane like, patlıkla abicatını boşluyla dostlar. Kutup kolaman. Kunday. Eğer sen arzan arzan kıveremezsiniz, zaka... Ya, yani bu pozisyası ya. Pozisyası, yakışmışsınız, çerçeğe mi yapıyorsunuz mu? Selamünaleyküm. Bizdekiler var 2 yarım kilo. Telefon qılmasının səbəbi aka, məsəl üçün bizə obraşığınızın biridir də, əgər qımmat edəyin bolsa, indi bizə arzondan görəmiz də. Oşanın üçün bezotda qılma qılamız idi. Oşanğa siz, hazır həm öz konkurensiya köp. Narxlar çiroyli ayting, mana baraka bolsun, telefon bolsun, keyin yana çaqırın. Men aka, qarang. Maşın bozorçılar bilan mənim əlaqəm yaxşı. Bunlar 200-300 memnun işleydi. 200-300 son faydası bile aytadı. Tizsiz aburduk. Yani şu barkın sıkıma top koygen bu işin. Barkın şuna kalatan burası. Sen yara op koygalları yan bu ara. Ben karayım. Ama yan bazarda bitti maşı maşı. Aha. Hyundai. Hyundai Granger diye yana. Granger. 23K20 motor. Maşini anaka nama dedi. Hibrit motor. Hibrit. Aha. Tek kısa çamalı otun bir elek kanı. Bu dostlar. Cengilik. Bana sen aytasam. Bitta menda emas, qolgan bloglar ham chiqargan. Xo'p, meni kanalimda ham ko'rish, endi meni kanalimni chiqarib o'taman. Xo'p. Ma'lumotni berib o'tgan aka? 2023 yil dekabr chiqqan. Aha. 24 yanvarda kirgan. Aha. Koreyski mashina. Koreyski. Hyundai Granger, ha. Bu zavod tonirovkami? Ha, tonirovka eshiklar bez ramka, mana ko'ring. Bismillahir rahmonir rahim. Barchamizga nasib etsin. Muhayyata naburotu kuşluyum. Kanı? Bir oturup görsek uçmasayız gerek. Bu hibrit motor bu. Yo bismillah. Lekin miyakiliği boyunca Hyundai'ler zor ha? Ota yumuşak. Ota yumuşak ha? Business class maşini ota yumuşak. Business class 6349 km yürüyen eken. Tak, bitta zapravkada kança neçik km yürüyordu? Bitta zapravkada 1100-1200 yürüyordu. 1100-1200 yani bu... 4 litre 5 litre asfot kıladı benzin. Tok bulan? Tokbular aralaştırıp yuradı. Aralaştırıp yuradı dostlar. Hibrit. Hop. Ozu tok işlep çıkaradı. Bunu tok zarat kımaysız. Aha. Karayan da cigar renk, lük panoramlı. Kurur, kurur, açıyor. 360. 360 bor. Palasa derjene bor. Hama yok bor. Hama yok bor. Hama yok bor. Kurur orası dostlar. Maksimalli full komplekt atsam. Bana. Nasip etsin. Roza Ramazan oyları kılgen niyatlar amalga aşağı dostlar. Roza Ramazanlar niyatı kattasını kılıyorum ya dostlar. Hop. Hyundai Granger. Ana. Slipovoy zona. Bes kuluçoy dostum. Bagajlar yani qana juda katta da bagajlar yani. Ana. Tepadan bossangiz ochiladi. Qara. Komplektda zaryadchi parachutlar ham bormi? Bu shun katta. Komplektda? Nimasi? Uzun zarat qiladigan. Buni zarat qilmaysiz, bu sama zarat, o'zi tok chiqarib yuradi. Ha, o'zi. Faqat benzin. Generatori bor-da bu, gibridku. Shunda o'shanda 10 litr benzinni quyursangiz, o'ziga o'zi tok ishlab, 10 litr benzin quysangiz 200 km yurib beradi. Ha. Tushunasizmi? 5 litr daras xot qiladi-da, qolganini tok yoqadi. Ha, tok bilan. Ana. Ana bo'lmasa. Bu narxini ish bilyapsiz.
60.000 beramiz. 60.000. 60.000 qilib beramiz. 60.000. Niyatni do'stlar katta qilaveringlar. Albatta yetkazasizlar. Endi kanalimizga balki buni muxlislar ham bo'lishi mumkin. Endi lekin haqiqatan udar. Xo'p, arzondan so'raganlarga nima deymiz? Arzon, arzonlardan. Sanata bor mana. Mana sanata. Bunday sanata. Aha. Nechta bilan boshlanib sanatalar? 27.5 ga beramiz. 2020 yil 6-inch pasi full komplektatsiya. Full 2.5 litrligi. 2.5 litrlik. Benzin tanlamaydi, 80 benzinda yuraveradi. Narxi 27. Yarim. Yarim. Aka, kelishirasizmi oxir narxlar shumi? Bu aytganimga bu tepada yuqoridagi gaplar. 27 bersa beramiz. 27 bo'lsa do'stlar mana sizlarga ko'ringlar. Mana qorasi, mana narxisi qora. Aka, 50 ming yurgan. Kraskasiga, probega javobmi? Top toza, bu 50 ming yurgan, top toza. Ha. Mana bu narigi qorasi mana, u ham 6-inch pasi. Aha. Bu ham 6-inch pasi. Qora so'raganlarga qora varianti bor. Oq bor, qora bor do'stlar. A buni narxi qanaqa qorani? Bu 1000 dollar arzon, qimmatroq. Bu 1000 dollar, chunki qora bo'lgani uchun. Chunki do'stlar, hozir qora mashinada salonda olsalar ham 2-3 oy kutasizlar, bozorda ham endi qimmat qora. 39 ming yurgan bu. Kamroq. 39 ming yurgan. 2020 do'stlar. Bu ham eng fulli. Ha. Xullas akamizda do'stlar Hyundai Sonata kerak. Santa Fe'larni ko'ringlar, mana Santa Fe'lar bor. Santa Fe'lar? Nech puldan boshlanadi eng arzoni? Eng arzoni u yoqdan 38 mingdan boshlanadi. 38 ming u full a? Full a, 2.5 full. 80 ming yurgan. Aha. 38 mingdan boshlanib to nech pulgacha? 38 mingdan boshlab 44 minggacha. Aka, o'rtacha yaxshi sanatdagi sanatlar olish nech pul kerak? Sanatami? Mana bu Hyundai Sonata olish uchunmi? Hyundai Sonata. Bu mana shular o'rtacha hisoblanadi mana. 29 ming 25 26 27 gacha o'rtachasini olasiz. Bundan 80 asi yaxshisi kamroq yurganlari masalan 30 ming. 30 ming. Plus minusida bo'ladi. Xo'p, Santa Fe. Ko'p yurganlari 25 plus. Santa Fe'larchi. Ha, Santa Fe'lar o'rtachasini 35 olasiz-da. O'rtachasi yaxshisi 35. Ha, yaxshi o'sha o'ziga yoqadigani 35 plus minusida. Yaxshi do'stlar. 2.5 lik motorlarni, mana 3.5 liklari qimmatroq. 3.5 lik qimmatroq. Bunda Santa Fe sanata kerak bo'lsa, akamiz sizga murojaat qilib bo'lsa, aka faqat narxini cho'tib qo'ysangiz, aka, boya kibada aytilgan gaplar. Nomingizdan kelsa bo'ldi. Nomerni aytib qoling. Nomerimiz 93lik 911 91 91. 88lik 507 20 20. 20 20. Ishingizga omad, aka, charchamang, yaxshi. Sizlar ham charchamang, salomat bo'ling. Do'stlar, bo'lmasa biz video obzorimiz shu yerdan yakunlaymiz, akamizning. Ishingizga omad, aka, charchamang. Kia karnavalmi? 35 ming beramiz. 22-yil. 35 ming 22 22 14 ming yurgan. 14 ming yurgan. Turbo dizel motor. Aha. Full komplektatsiya, dvoynoy luklari bilan. Ha, ishlarni bir qisqacha ko'rsatib o'rdamiz. 35 ming qilib beramiz. 35 ming bo'lish, ha? Bo'lish. Ha. Mana, do'stlar, ko'ringlar. Bu mokrimi? Ya, shunaqa ajoyib rang. Bu koreysk rang, o'zimiz zo'rka. Ha? O'zimiz zo'rka bo'lyapti bular. Yo, bu koreyskiy variant. Koreyskiy. Koreyadan kelgan mashina. O'zimizniki nechinchi yildan boshlab zo'rga qildi? 2000 22 23. 23, ha? Buni yil necha dedingiz aka? 22. 22. Bu koreyskiy variant. Juda ekonomichni. Rasxodlar ham kam. Rasxoti, ha. Gidati 7 litr, 8 litr atrofida rasxod qiladi. Ana. Dizel yoqadi, nuqatda yaxshi. Elektr paketi o'zi ochiladi, ishlaydimi? Ha, hamma yo'q o'zi ochiladi. Ana. Do'stlar, aloqaga chiqib ko'rsa, boyagi nomerga aka, ishingizga omad, sog'-salomat ko'rishingizga sog' bo'ling. Va do'stlar, bugungi obzorimiz shulardan iborat. Agar videomiz sizlarga yoqatgan bo'lsa, albatta like, podpiskani bosib qo'yamiz. Va do'stlar, xushda obzor keyingi bozor zo'rlardan ko'rsating deganlarga men esa ko'rsatib boraman. Nima deymiz? Roza-yu Ramazon oylarida barchaga barakotli, foizli va omadli bo'lsin. Hammaga omad. Yana yashamiz. Sevgili boshlig'imiz, bo'lguncha sog' bo'linglar.